Akalar, 100 mingta layk yig'ilik, kontent bombasi. Pahlavon. Nima edi? Abduqodir, Abduqodir. Abduqodir futbol jinni fakalishlerini keldi. Ey, buldozer keldi. Tak Toshkentga yetib keldi. Mana, akalar, Abduqodir aka, mana futbolda legenda. Ibo, sharmanda qilma. Mana Abduqodir. Прикол Bu qildim. debdi nima? Kamaz. 100 mingta, 100 mingta. Birinchi o'rinda like. Husanov kelyapti, do'stlar. Ho! Aka, ukajonim, birga ketamiz. Ibo, tuz suril. Jinni gaplarni gapirib qo'yasiz. Okey. Va ishxonang mana shu tusha qol. Abdurahmon aka bobnilida, lekin borku. Ukajonim, birga ketamiz. Эксклюзивный jigar ajiotaj yomon bo'lyapti. Hozir jinni narsa bo'ladi. Abduqodir Husanov o'zi ham koma ketib qolsa kerak. Okey, 100 mingta layk qilaylik, давай. Ibo, sharmanda qilma, o'tir. Voy, voy, Ibo, bu gelikki qanaqasi? Bu okey. Bu jinnisi, okey bu. Abduqodir ukam, tabriklayman. 20 yoshli bola. Ukajonim, bizadan от души sanga keramika, бронеплёнка, тонировка, полик, чехол, освежитель, влажный salfetkalar o'zimdan, ukajonim. Eng yaxshi tomoni aytaymi? Mana shu enok moylari ham от души sanga, ukam. Arab amirligini moyi. Klimat tanlamaydigan moy. Mana shu mashinangga gelik vaganga qo'yamiz, xo'pmi? Okey, men ham reklamamni aytavering. Gapir, gapir, Ibo, bo'la qol. Mana bu Silverstone Doppler Pro, именно radar detektori bor-u, mandan sizga sovg'a. Ko'rsatib, ko'rsatib, Ibo. Mana, jigar, mana ko'rib olinglar. Bucha umuman помех bermaydi. Buni hozir konkurenti yo'q. Jinnisi fakinishterili, mana shu sizga, okey. Uka, ukam gapirib beradi. Ukajonim, mana shuni qo'yib beramiz. Gelivageniga установка qilib beramiz, bo'ptimi? Nima deysan, Ibo? Azizlar, juda ham эксклюзивный videolar faqat bizda. Kuzatishda davom etinglar. Abduqodir Husanov ovqatlanyapti. Jinnisi. Ukajonim, mana shu hashtlarni o'zi bilan okalar qilishadi. Tashqariga chiqib bitta video olamiz. Ibo, gapir, gapir. Aka, gol urganingizdan keyin bitta Ibrohim Abduzuring deb bering. Bo'ldi, qilinglar, aka. Sartaroshga video qo'yib yubordingiz. Nima aloqasi bor uni? Uka, abjag'ing chiqarib qo'yma, aralashma. Ovqat yesin. Men o'zim ukam bo'ladi. Ol, ukajonim, va qo'chqorim o'zim. Bu eksklyuziv. Mandarin yeyapti. Давай, давай. Akalar, like bosamiz. Azizlar, dunyo yulduzlariga reklama berish xohlasanglar, Abdurahmon Fazilov profiliga bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Reklamani enasini Uchqo'rg'ondan birgalikda ko'rsatamiz. Fakinishteril aka. Voy. Abduqodir ukajonim, san yaxshi ko'radigan American Surprise shirinliklari. Abdurahmon aka, bo'ldi-da, тренировка qilsangizgina. Tushunmadim. Bir boshingni yorib qo'yaymi kecha olim, nima deyapsan? Bu mani ukam bo'ladi, yoshligidan taniyman. Qatligini. Toshkentlik. Ana, jahonlar bilan birga o'ynagansan futbol. Ukam, san yaxshi ko'rgan shirinlik mana. Bu yangi chiqqan biskviti. Man gapiriy, okey, Abduqodir aka, mana bu originali bo'ladi. Mana bu yerda pechati bor, ko'ryapsizmi? Faqat mana shunisidan olsangiz pul chiqadi. Hozir dollarlar ham chiqyapti, jigar. Hali oxirgi videoni 100 ga qilib yuboraylik, jigar. Ey, boshiga turmagin, qoch yoqqa. Okeylar, ishonmayotganlar bo'lsa, mana ochib ko'rsatamiz. Ukajonim, mana qara, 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 buni yegan, buni oh, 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 dirkillab turishini qara. Ol, ol. 50 ming. Ol, ukajonim, ol. Bo'ldi-da, bo'ldi-da. Kim ekan? Keling, aka. Voy, xalatda jinnisi yo'q. Abdurahmon akani chaqirib yuboring. Mani uyimda Abdurahmon aka nima qiladi? Voy, u ana yotibdilar-yu. Endi oshirib yubordinglar lekin. Jav darajada bezmasmanmi? Bahodir Jalol.